Hammangizni sizlar bugun videorolikni ko'rib turganimdan xursandman. Mana ko'rib turganingizdek hamma joy qor yog'yapti. Moskvada bugun qor yog'di, ya'ni 9-aprel. Biz ya'ni har kungidek, har doimgi videodagidek penaltilar seriyasini davom ettiramiz. Bugun juda o'zgacha uslubda qo'llaymiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilib qolaman. Bu videoda faqat sizlar qo'llab-quvvatlashlaringiz kerak. Chunki Xudoga shukr, mana bu bir ikkita qo'ygan videolarimiz asta-asta rekomendatsiyaga tushib boryapti. Ya'ni o'sha Mr. Beast kanallarini ko'rayotgan tomoshabinlarga ham shu videoroliklarimiz yetib boryapti ekan. Ko'rishlar soni yaxshilashib boryapti. Sizlardan bittagina iltimos, faqat iloji boricha shu videoni ko'rib turgan har bir inson bitta laykni jalka qilmasdan mana kommentariyalarda yozib ketingizlar. Mana sizlar uchun mana unaqa sovuq kun bo'lsa ham mana unaqa chiroyli videoroliklar olishga harakat qilyapmiz. Faqat sizlar qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Videoni ko'rishda davom eting.